mavzumuz. Koronavirüs epidemiyolojisi. Koronavirüs infeksiyası kanday kasarlık. Koronavirüs infeksiyası ütkür respirator kasarlık bulup uyukarı nafas yollarının yallarlanışı ve sus navayan buladığı umumi zaharlanış bilgilerin keçedeki kasarlıktır. Koronavirüs etiyologisi ütkür respirator kasarlıklar 5-10 faiz halde uçuraydı. Koronavirüsler katta virüsler ailesi hesablanıp adamlar da oddiy yaralanishdan tortib zotiljon bilan kechagan og'ir o'tkir respirator kasal sindromi chaqirish mumkin. Hozirgi paytda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rasmiy ma'lumotiga ko'ra, Xitoy Xalq Respublikasi koronavirusning yangi tipini epidemiyasini yuzaga kelgan. Xitoy Xalq Respublikasi 2005-yilgi milliy koordinator ma'lumotiga ko'ra, 20-yilning 23 yanvar tongi holatdagi ma'lumotga ko'ra, Xitoyda 571 holat koronavirus kasal aniqlangan. Ulardan 17 nafari vafot etgan. Shuningdek, kasallik Tailand, Yaponiya, Janubiy Koreya kabi davlatlarda ham aniqlangan. Uxan shahrida o'tkazilgan epidemiologik surishtiruv natijalariga ko'ra, ayrim kasallangan bemorlar mahalliy dengiz mahsulotlarining savdo bozorida ishlaganligi ma'lum bo'lgan. Koronavirusun tarqalishini yuqoridagi tablisida yaxshi ko'rsatilgan. Mana bu yerda qizil rangda Xitoydagi 2761 ta va yon atrofdagilarda ham tarqalish qizil dog'chalar bilan ko'rsatilgan va jumladan boshqa mamlakatlar, Fransiya, Kanada va Amerika mamlakatlaridan tarqalganligi ko'rsatilyapti. Etiologiyasi. Viruslar oilasiga kiruvchi koronavirus RNK saqlovchi kattaligi 80-220 nanometr. Virusning tashqi qobig'i vorsinkalar bilan qoplangan. Bu vorsinkalar orqali virus hujayraga kiradi. Viruslar yuqori nafas yo'llari epiteliyining sitoplazmasida ko'payadi. Bu virus hujayralar ichiga kirgach, 4-6 soatdan keyin ko'plab vibrionlar hosil qiladi. Koronaviruslar tashqi muhitga chidamsiz. Ular o'zining tashqi qobig'ida bemor qondagi hamma hiperimmun zardob tarkibidagi komplementni bog'lab oladi. Etiologiyasi. Asosiy infeksiya manbasi yovvoyi va uy hayvonlari hamda bemor odam hisoblanadi. Kasallik havo tomchi yo'li orqali o'tadi. Ushbu kasallikka qarshi bugungi kunda vaksinalar ishlab chiqarilmagan. İkilamchi yuqtirish holatlari bemordan sog'lom odamga tibbiy xodimlar bilan bemorlar oila a'zolari o'rtasida kuzatilgan. Barcha holatlarda infeksiya bemor bilan yaqin muloqotda bo'lgan shaxslar kuzatilgan. Kasallik yer yuzida keng tarqalgan va katta yoshdagi insonlarning 80%da virusga qarshi antitanalar bor aniqlangan. Mavsumga qarab koronavirus infeksiyasi barcha yuqori nafas yo'llari kasalliklarining 30%ini tashkil qiladi. Koronavirus infeksiyasi kuzning oxirgi qish va oxirin boshlarida Rinovirus infeksiya kam uchraganda ko'p uchraydi. Klinik kechishi. Kasallik klinikasi virus chiqqandan so'ng 2-4 kundan keyin namoyon bo'ladi. Kasallik o'tkir, tana haroratining oshishi, yaqqol rivojlanmagan umumiy zaharlanish belgilari bilan boshlanadi. Shuningdek, bolalar nafas olganda ko'krak qafasi og'rib, yo'tal qurib, hushtaksima xirillashlari eshitiladi. Koronavirus infeksiyasi o'tkir pnevmoniya bilan asoratlanishi mumkin. Ko'krak qafasi rentgenogrammasi o'choqli yoki interstitsial infiltratan bo'ladi. Og'ir hollarda nafas olish a'zolari faoliyati yomonlashib, ikkinchi haftada xastalik respirator distress sindrom rivojlanishi. Kattalarda bu turli a'zolar disfunksiyasi bilan kuzatish mumkin. Ba'zi bo'yin limfa tugunlari kattalashadi. Rasmda koronavirusni mana shoximon holatda ko'rsatilyapti, o'pkadan ajratib olingan emas, elektron mikroskopda ko'rinish kuzatilgandir. Koronavirus infeksiyasining quyida tashxisi tayanch belgilari. Birinchi, guruhli kasallanish, asosan bir oilada vaqtlari yosh bolalar orasida. Ikkinchi, mavsumiy qish va bahor fasllarida. Yashirin davri 2-4 kun, kasallikning o'tkir boshlanishi, yetakchi simptomi kompleks intensiv rinit bazida rina
Laringa traxit belgilari rivojlanishi mumkin. Doimiy bo'lmagan isitma ham ifodalanishi bo'lishi mumkin. Kasallik kechib o'tkir davomiyligi 2-3 kun. Kasallikning oldini olish qoidalari. Nimalar kiradi? Bunga koronavirus keltirib chiqargan kasalliklar qayd etilgan davlatlarda borishdan oldin ehtiyot choralar ko'rish va tavsiya tanishtiriladi. İkinci, tirik hayvanlar bilan savdo qilinadigan bozorlarda tashrif buyuruvchilar hayvonlar uning mahsulotlari bilan muloqotda bo'lgan shaxslar muntazam ravishda umumiy gigiyena qoidalariga rioya qilish talab etiladi. Aniqsa har bir muloqotdan so'ng qo'lni sovunla yuvish tavsiya etiladi. Yuvmasdan qo'l bilan yuz, og'iz va burun ushlashni man etiladi. Uchinchidan, noma'lum kasallangan hayvonlar shuning ularni xomashyo bilan muloqotda qilmaslik talab etiladi. To'rtinchi, bozorlar, do'konlar, binolarda hamda ochiq maydonlar toprakların hayvan çıkıntıları bilan iflasın joyla bilan muloqotda bo'lmaslik taklif etiladi. Pişirilmagan chala pişirilmagan hayvan go'shtidan ularning mahsulot iste'mol qilish taqiqlanadi. Umuman xom go'sht, sut, hayvon ichki a'zolari mahsulotlarini ehtiyot choralar ko'rish shart. Yuqoridagi qoidalar ayniqsa bozor mollarini so'yish punktida yashovchilarimiz istiqnan xodimlar qat'iy rioya qilishi shart. Ishlovchi xodimlar ish jarayonida himoya kiyimlari niqob qo'lqop bilan ishlash talab etiladi. Ishlatilgan himoya kiyimlari har kuni zararsizlantirish talab etiladi va uydagilar bu anjomlar bilan muloqotda bo'lmasligi shart. Ovqatlanishdan oldin ko'chadan kelganda qo'llarni sovunlab yuvish talab etiladi. Tirik hayvonlarni sotish joylarida go'sht mahsulotlari bilan savdo qilish joylarida namligi yuqori bo'lgan savdo joylarida muntazam ravishda dezinfeksiya ishlarini olib borish shart. Yuqori nafas yo'llari o'tkir kasalliklari chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lgan kasallik yuqishini oldini olish maqsadida tibbiy niqobdan foydalanish shart. Koronavirus infeksiyasi qayd etilgan davlatlardan kelgan shaxslar uchun nimalar tavsiya etiladi? Birinchidan, agar koronavirus infeksiyasi qayd etilgan davlatdan kelganda 14 kun kasallikning alomatlari kuzatilsa, zudlik bilan shifokorga uyiga chaqiriladi va karantin o'rnatiladi. Kasallikni boshqa a'zolarga yuqtirmaslik uchun muloqotdan chegaralash, alohida idish tovoq foydalanish, foydalangan idish tovoqlarni sovunli qaynoq suvda yuvish. Uchinchidan, bemorni parvo qilayotgan qarindosh tibbiy niqobdan foydalanish, bemor bilan har muloqotda butun qo'llarni sovunli yuvish tavsiya etiladi. Kasallik tuzalgunga qadar zarur bo'lmasa tashqariga chiqishni cheklaydi. Biz hozir ko'rsatgan narsalarni jamoada qanday qilib oborlashini mana tablitsada yoki masalasida ko'rsatganmiz. Demak, hamma niqobdan foydalanish shart va oraliq masofani saqlash shart. 2 metr oraliq masofani saqlash shart. Deb leksiyamizni tugatamiz. E'tiboringizga rahmat.